Bitti çakalak 10 bin dolardan 15 bin dolar geçe. Oda mı sen yok mu? İsmin ne ait? Ali Yaman. Kanaka Aliye. Aceli Yaman. Germaniye'ye ketemen deyipti. Butunlay ketmoqchi. Nimaga? Akamni so'nggi umidi ham so'nib bitti. Opa, meni ishga olishni sizga e'zoz iltimos qildimi? Yo'q, u meni rejalarim umuman bilmaydi. Siz ham bola boshimni aylantirib yubording-ku. Ey bola, a kartej deganingga nima bor? Keningini boplab aldashgan. Bu ishda kimnidir qo'li bor. Hech qayerga sig'madim, Sohiba. Yo'qoling. Qayerga ketaman? Menga nima? Farzandli bo'lmaydigan bo'lsak, oilani nima keragi bor, Ali? Aka, bu gaplar sizga yarashmaydi. Ketasiz, xohlagan joyingizga ketasiz, faqat men bilan birga ketasiz. Chunki men sizning xotiningizman. Qani? Kim? Ana odam. Sobiq kuyovingiz. Tavba. Men qayerdan bilaman? Uni olib keldingiz-u? Bo'ldi-da, ha? Bo'ldi, qizim. Ertalabda asabiylashmagin. Yarim kechasi edi. Oyi, ko'rasiz hali. Ana shu odam sizni xor qiladi hali. Bilasizmi? Bekorchi gaplarni gapirma qizim. Undan ko'ra o'tirib choyingni ich. Ichmayman. Ana o'kiyingiz bilan o'zingiz iching. Tushundingizmi? To'xta. Qoching dedim oyi. Oyi. To'xta yana boshlama qizim, iltimos. Oyi. Bir joyda ishlamaydigan tekin tomoq kimga kerak bor, ha? Nega uni bu uyda ushlab o'tiribsiz? Nabiram otasi-ku qizim. Qachongacha bu uyda ishlab o'tirmoqchisiz? Bilmasam qizim. Qoching. Hozir o'zim yo'qotaman. Qoching deyapman, oyi. O'tir. O'tir. To'xta. Menga qara. Menga qara. Meni eshit. Kecha yarim kechasi edi. Ish taqiladi. Ha, otsam uchastkavoy bilan kuyov turibdi. Ha, bu sizning kuyovingizmi? Nega uyda haydab chiqardingiz dedi. Ye? Nima deyishim kerak edi? Şurada yaşaydım degendi, menem hı dedim. Kim bu içkerge kırdı? Uchastkavoy qaytib ketdi. Ana ko'ryapsizmi oyi? Bu hali holvasi. Ha? Hali ko'rasiz, hali kuningizni ko'rsatadi. Mana meni aytdi deysiz. Qoching. To'xta. Oyi. To'xta. Oyi. Chiqib ketsa maylimi? Mayli. Rahmat. Hey! Qayerga ketyapsan men siz? Said, yaxshimisan? Ha? Men seni hali uxlayapti debman. İyi. Shanba kuni to'y bo'ladigan odam qanaqa uxlaydi? Ha? Uyqu nima bo'ladi? To'ymi? Ha? Endi o'rta bir yaxshilab xizmat qilasan, ha? Taklifnoma, to'yxona, artistlar, prokatga balobattarlar. Taklif nomalar hamma-hammasini gaplashish kerak. Bir o'zimga og'irlik qiladi. Mana shu shanba kuni to'yingmi? Ha? Hasading kelyaptimi, ha? Ha? Juda ham, juda ham, o'rta. Menga qara. Nima qilib tursan? Hayda mashinangni. Hali Layloga aytganim yo'q. Telefon tutmasa unga qayerda aytaman bilmayman. Eshitsa, o'zi ham og'zi lang ochilib qolsa kerak-a. Axir kelin ko'ylak, sarpolar, sarpos sandiq, kim nima balobatlar bor. Artistlarni gaplash kerak. Axir kelin sarpolarini taqlash kerak. Artistlarni hammasini aytish kerak.
Keyin to'y gumbira qasar qilib o'tadi. Munisa, Rayxon, Gulnoza, Shafoat hammasini aytish kerak. Men qara, qaysi to'yxonani gaplashgan yaxshi? Ey, senga gapiryapman, qaysi to'yxona? Menga qara, nima sen xazina topib oldingmi? Ey, puldan ham yema. Pul ko'p. Qara, hozir darsga boramiz. Keyin sekin qochamiz. To'y o'tguncha endi g'ing demay menga xizmatda bo'lasan. Xo'p. Joning sog' bo'lsin. Hayda. Ketdik. Hayda. Bugun sening kuning, sening kuningdir bugun. Hayda. Shuncha kutganim yetar. Jiddiy kirishmasam bo'lmaydi. Alo. Salom, men Zohidaman, Nasibaning o'rtog'i. Ha, yaxshi. Xo'sh, xizmat. Ha, u sizni menga tavsiya qilganda yaxshi yurist sifatida. Shuning uchun menga yordamingiz kerak bo'ladi. Amaliy jihatdan yordam borasida advokatga murojaat qilasiz. Men faqat maslahat berishim mumkin. Ha, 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 aynan shunday. Men sizga faqat vaziyatni tushuntirmoqchi edim. Xullas kalom, meni, ya'ni meni emas, firmamni aldashdi. Kreditga pul olib, xullas tek-tugi bilan yo'q bo'lib ketishdi. Uni telefoni ham yo'q. Pul o'tkazildimi? Ha, ozroq o'tkazildi, lekin hammasi emas. Bu bank bilan qanday kelishganingizga bog'liq. O'zi qancha pul olishingiz kerak edi? Bu haqida hujjatlarda yozilgan edi. Men hammasini aniqlashtirib keyinroq sizga aytaman. Xo'p, menga qancha kredit gaplashilganligini, qancha pul o'tkazilganligi haqida aniqlab berasiz. Yigitning ismi, familiyasi, manzili kerak. Eng asosiysi, bank bilan kredit o'rtasidagi shartnomani rasmga tushirib yuborasiz. Faqat tezroq, iltimos. A, darvoqa. Buxgalteringizga ayting, menga qo'ng'iroq qilsin. Undan so'raydigan gaplar. Bo'ldi, hammasini tushundim. Xo'sh. Nimani so'radi hozir? Xo'sh, banklar bilan shartnoma edi. Hozir topaman. Qaysi edi? Qaysi biri edi? Yaqinda telefon qilishgandi. Endi nima qilaman? Nahotki bitta ham hujjat bo'lmasa. Demak, hammasi odilda. Familiyasi nima edi? Mayli, buni surishtirib ko'raman. Manzili. Chinursan. Shunchalik ham ahmoq bo'lamanmi? Ha dada, yaxshi o'tirdingizmi? Ha, bo'ladi. Oying qani? Ketdimi? Ha, hoz ketdilar. Choy quyaymi dada? Yo'q, kerak emas. Keyinroq ichaman. O'g'lim, menga ozroq pul kerak edi. Pulim yo'q dada. Reisga chiqib pul topib qaytaraman senga. Dada, rostdan yo'q. Puling bor edi-ku, o'g'lim? Bor edi. Endi yo'q, dada. Sen otangdan pul qizg'anyapsanmi? Nega qizg'anaman, dada? Ha, ber bo'lmasa. Yo, yalinib yolvoraymi o'zim o'g'limga? Bugun bir kitob ulfatlarim bilan o'tirishim bor edi. Men qanaqa qilib pulsiz boraman? Bilasiz-ku dada, pulim bo'lsa jon deb beraman. Bordi-ku puling. O'zim ko'rganman. Hey. Agar hozir pul bermasang, seni oq qilaman. Nima? Dada, pulim bor edi, yo'q emas. Hammasini oyim olib qo'ydilar. Oying? Ha? Oyi nega oladi?
Bar. Top kıdır. Top. Bul. Şuradaki siz bolasız mı? Ha, men. Mümkün mü ki? Hop, oturayım. Aka, opamda ikkita bolasi bor. Ularni yolg'iz o'zi o'stiryapti. Eri 4 yil oldin o'lgan. Tushunmadim. Kimsiz? Nima xohlaysiz? Shundan gapiring. Opamni kechiring, iltimos. Shayton yo'ldan uribdi. Hamma ham adashadi-ku. Ha. Sen anu ayolni ukasimisan? Ha. İltimos, xotiningiz arizasini qaytarib olsin. Bir umr sizga qul bo'laylik. Hech qachon qaytara olmaydi. Opang, tuhmat uchun javob berdi. Jon aka, hech bo'lmasa ikkita bolasiga rahmingiz kelsin. Opang shu ikkita bolasini harom luqma bilan boqyaptimi? Shayton yo'ldan uribdi aka, rahmingiz kelsin. Opang shu qilgan ishlar uchun hammasiga javob beradi. Hech qisi yo'q. Qamalib ketsa aqli kiradi. İltimos, Jon aka. Juvor nimang qilmay bolalarni. Bo'ldi, bas. Ko'p gapirma. Aka, iltimos. Jon aka, yo'q demang. Bu yog'ini so'rasangiz, onam kasal. Hali u kishi eshitganlari ham yo'q. Mabodo opam qamalib ketsa, onam chidolmaydi. Aniq o'lib qoladi. İltimos, Jon aka. Aka, iltimos. Bir daqiqa jim tur. Xotinim bilan gaplashib olay. Xo'p, uzr. Topa, shu payt kim telefon qiladi? Alo, assalomu alaykum. Kimsan? Siz kimga qo'ng'iroq qilyapsiz? Sen Aliyamisan? Ha. Kuningni ko'rsataman hali. Telefon raqamingni topolmaydi deb o'ylaganman. Hey, kimsiz o'zi? Nima tanimadingmi? Zohidaman, Shuhratning xotini. Mendan nima istaysiz? Qayerda bo'lsang ham ayt. Sen bilan gaplashadigan gapim bor. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q meni. Tavba, buncha qo'rqmasang. Boshqa gapingiz yo'qmi? Men baribir seni topolaman. O'shanda kim kimning ajalligini bilib olasan. Tushundingmi? Shu payt mana uzoqida yetmay turgandi. Nimalar deydi-ya? Tomi ketganmi buni? Nima balo? Rostdan bu yoqqa kelib janjallashsa nima qilaman? Ammo nimaga, nima uchun? Laylo telefondan foydalanmay to'g'ri qilarkan. Jimjit, chiroyli hayot. Kerak bo'lsam topib keladi. Ikkalamiz bir yoqalashaylik. Assalomu alaykum. Keling. Kostyum shunday kerakmi? Ha? Qani marhamat. Kuyov kostyum. Kuyovga? Hmm. O'zimga. Qara. Mana. Qanaqa rang xohlaysiz? Mana bunaqa, qani. Mana shu yoqdimi? Ko'raylik-chi. Qani. Sahid bo'la qolgan. Hozir. Ha, bo'la qol. Agar kiyinsang odam bo'larkansan. Chiroyli, yarashibdi. Lekin anu kul rang tanladik-ku, o'shani bir kiyib ko'rchi. Bu yoqmadi. Ko'ramiz. Balki u senga ko'proq yarashar. Yoqmadi deding-ku. Lekin menga shu yoqadi. Sen oldin kiyib ko'rguncha.
Sahi tezlashgan. Hozir. Voy, nima qilyapti bu o'zi? Shoshilmasdan turgin. Voy, mana bu boshqa gap. Qale. Qara, zo'r turibdi. Rahmat. Yo'q, o'rta rostdan ham zo'r turibdi. Qani? Zo'r turibdi. Menga qara, lekin bir narsa yetishmayapti. Qale. Bilmadim, bir narsa yetishmayapti. Nimaga? Yana boshqasini qarab ko'raylik. Bo'la qol. Yaxshi turibdi-yu, senga yoqmadimi? Yo'q. Shu bir narsa yetishmayapti-da, bir ko'raylik yana. Ey, senga rostdan yoqmadimi? Shunaqa ro bo'lsa kerak. Qana, bo'la qol. Bo'l, cho'zma vaqt. Xo'p, hozir. Shoshma, hazillashdim. Sen qoch, bo'ldi, yechaman. Voy, yechma, hazillashdim. Nimaga yarashma deding-ku, bo'ldi. Voy, yaxshi dedim-ku. Ey, baribir yechishim kerakmi? Nega? Ha, uyga shu kostyumda ketmayman-u. O'ra berishadimi? Ha. Ey. Ha, bo'pti, tezlashtir unda, ketishimiz kerak. Ezoza, yaxshimisan? O'zingchi meni bloklab qo'ydingmi? Erini telefonni ham shuna qilsan. Sizga nima kerak? Nima ko'p? Yangi sim karta ko'p. Shartta bittasini olamanda, qo'yib qo'ng'iroq qilaveraman. Sizga nima kerak dedim? Iltimos, ovozingni ko'tarma. Jahlim chiqarsang juda yomon bo'ladi. Nima gaplashing kelmayapti men bilan? Ko'rishga ko'zim yo'q sizni. Ko'rishni ham, eshitishni ham xohlamayman. Yaxshi. Demak, Erjoning bilan bir chaqchaqlashar ekanmiz-da. Erimga telefon qilmang, tushundingizmi? Telefon qilaman. A? Bola haqida so'rab olaman. Nima? Emaga qara, Esosa. Bir savolim bor. Eshityapsanmi, alo? Nima? Tug'adigan bolang qizmi yo o'g'ilmi? O'g'il. Voy, o'zing shakarsan-da, Sigiljon. O'g'il bolalar juda qimmat bo'ladi-da. Iltimos, oilamni buzmang. Nega oilangni buzarkanman? Unaqa niyatim yo'q, Ezoza. Nega bo'lmasa buncha telefon qilaverasiz? Meni seni oila emas, tug'iladigan chaqaloq qiziqtiradi. Chaqaloq bilan ishingiz bo'lmasin. Aynan, chaqaloq bilan ishim bo'ladi. Uni men tug'aman, siz emas, tushundingizmi? Bo'ldimi? Gapi tugadimi? Menga qara, Singiljon. Sen bir yaxshilab shiringina ovqat qilib qo'y. Tushlik vaqti ham yaqinlashdi. Bir soatlarda o'taman, xo'p? Dasturxon ustida chaqchaqlashib, bir gaplashib o'tirsak. Agar yo'q desang, mayli, ering yoniga ham o'tiraman. Yarama! Bo'pti, mayli. Oy. Hammasidan ham o'zimni kallam yaxshi ishlaydi. Lallaymasdan tezroq yursang-chi, o'tir. Xo'sh. Hammasi alo. Nozim opa arizasini qaytarib oldi. Dilbar opa ham xotirjam. Hech nima demadimi Dilbar opa? Kelishilgan pulimizni beringlar dedi, bo'ldi. Nima? Bekorlarni aytibsan demadingmi? Aka. Ayollarni bilasiz-u. To'ydim deyishi bilmaydi. Nima deding unga? Xo'jayin bilan maslahatlashaman dedim. Ishni rasvo qilib pul so'raganini qarayin. Yosh ketayotgandi o'zi. Shuhratni nafas ichiga tushib bo'lgandi. Ali bilan Ali aralashgan. Obbo, shularni bir-biridan judo qilish kerak edi aslida. Qo'limizdan ham kelmadi. Goh Ali keladi, Aliyani yoniga lallayib. Goh Aliya boradi uni yoniga. Aliyani ko'ngliga yo'l topishim kerak edi. Aka, topasiz. Hali sizniki bo'ladi u. Uni ishga olib ham niyatimga yetolmadi. Asta sekin-da, aka. Aytgancha, singlisini telefon raqamini bergandim.
O'zingiz e'tibor ham qilmadingiz. Aytgandi, uni singlisi bor edi-ya. Ha. Uni pulga juda ham o'ch deyishgandi. Bundan ezgu maqsad yo'lida foydalanamiz. Ezgu maqsad yo'lida? Ming'ilama. Sen borib ularni uyini bir ko'zdan kechir. Shunga qarab harakat qilamiz. Ey, aka. Sardor borsin. Men borsam Ali ko'rib qoladi. Ey, qo'rqoq. Ey, bo'pti, Sardor boradi. Tushunmadim. Tanimayman dedimmi? Ismini Laylo dedimmi? Menga zarilmidi kelib? Banka hujjatlarini topshirib kelsam bo'lardi-ku. Qanaqa ishlar bilan o'ralashib yuribman. Yo'q, keldim, uni topishim kerak. Nozima kenaysi haqida ko'p gaplarni bilish kerak. Bir qistovga olsam, hammasini gapirib beradi. Men uni topaman. Albatta topaman. Aliya, yaxshimisan? Salom Ali, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Aliya, senda ishim bor edi. Ber. Said, senmisan? Ber, ber. Ha, men. Nima qilding bu? Saidman. O'zing bilasan, Laylo telefon tutmayapti. Iltimos, unga aytib qo'y, shanba kuni to'y. To'y? Qanaqa to'y, Said? Qanaqa to'y bo'lardi? Men bilan Laylon to'ydi. Hali u eshitmadi. Biz bir ikkita ishlar bilan bo'lib yurib, unga aytish esimizdan chiqibdi. Men yetkaza olmayman, hozir boshqa joydaman. Iltimos, Aliya, sen aytmasang kim aytadi? Layloni sal oldinroq ko'rgandim, hozir qayerdan topaman? Top, Aliya, iltimos, top. Xo'p, harakat qilib ko'raman. Xo'p. Bo'pti. Xo'p. Ma, telefoningni. Hey yo, bos gazini. Ketdik. Yashang. To'yona bo'lsin. Ketdik. Shu hammasi joyiga tushdimi, do'stim? Shunaqa desa ham bo'ladi. Ya'ni? Nozimani aybi yo'q ekan. Zo'r-ku, o'zi eng muhimi shu-ku. Eng muhimi bu emas. Biz uchun eng muhimi farzandli bo'lish. Hali ulgurasan-da, do'stim. Qarib chirib qolganing yo'q-ku? Haligi men mabodo senga Men anu... Nima, tushunmadim? Anu, o'sha... Qisqasi sen xursand bo'lasan, do'stim. Aytganing kelsin, Sarvar. Hammamiz xursand bo'lib yuraylik. Lekin... Umidim so'ngani yo'q. Nozima, Ali, sen bor ekansan, ko'nglim xotirjam. Rahmat, do'stim. Men haligani shu seni bolangni o'zimni bolamdek ko'raman-da. Sen ham masalan o'sha to'g'rimi? Nima o'sha? Nimani nazarda tutyapsan? Anu hadib aytishadi-yu, tez aytish, yo'q, anu maqol bor-u. Bir bolaga yetti mahalla ota degani. Ha, to'g'ri, to'g'ri aytibsan. O'sha men senga faqat yaxshilik tilayman-da, do'stim. Shuni unutma. Rahmat, o'rtoq.
Men xaligan u Aytgandim-ku, bu yer odam bo'lmaydi. U bilan qancha tez ajrasam shuncha yaxshi. Kechagina olganim pullarni. Kalla biram. Nega olaman? Shu yerda turursin edi. Hozir. Ha, oye. Dadang yomon urdimi? To'g'risini ayt. Oye. Bir gapni so'rab olasiz-da, keyin qaytaraverasiz-a? Seni urgan qo'llari akashay bo'lsin. Oye. Menga jahl qilib seni urgan. Oye, yigitmiz. Hech qisi yo'q. Qayerda yozilgan? Bolani urish kerak deb qayerda yozilgan? Oyjon, bo'ldi qiling. Milisaga yozib ber. Voy voy. Agar sen yozmasan, men yozaman. Dadam musina yozmayman, oye. Men unaqa oqibatsiz farzand emasman. Hech qachon yozmayman. Siz ham yozmaysiz. Yozaman. Bu odam bir kun yo seni yoki meni o'ldiradi. Oye. Boshqa tushganni ko'z ko'rar dedilar, oye. Omon bo'lam. Dadam pullarni hammasini oldimi? Bilmadim. Ish qilib qo'llarda bir dasta pul bor edi. Hammasini olgan bo'lsa, nima qilaman endi? Qayerga yashirgan bo'lishi mumkin? Men bilmayman. Sen ishlagan pullaringchi? Oye, hammasi sizni deb bo'ldi. Pullarni bermadi dedi. Mana oqibati. Men dedan olaman. Bir so'mini qoldirmay olaman. Qani bermasinchi? Mayli oye, men ishga borishim kerak. O'g'lim, xafa bo'lma. Xafa emasman. Ketgan narsaga xafa bo'lish kerak emas, oye. Mayli bo'pti. Ovqat pishirishni yaxshi o'rgansang bo'lmaydimi? Nima bo'ldi opajon? Tuzi pasu. Xo'p. O'rganaman. Agar ering bo'lganimda ta'zirini berardim. Shunaqangi o'rganardingki? Mayli, noshukurchilik bo'lmasin. Qornim to'ydi, choy ber. Ishga o'taylik endi. Menga qara. Agar bolang tug'ilsa, boshda bilinmaydi. Lekin baribir katta bo'lganda ering bilib qoladi. Shunchun chaqaloq tug'ilganda menga berasan, xo'p? Eringa o'ldi deysan. Yo'q, opa. Gapimni bo'lmagin. Eshit. Men senga yaxshi bo'lsin, deyapman. Erimni qanday ishontiraman? U ham ko'zi to'rt bo'lib kutyapti bola tug'ilishini. Tug'ishga yaqin qolganda aytaylab janjal chiqazib uyinga ketasan. Eringni qayda borasan? Uy seniki, to'g'rimi? A bo'ldi, ket, yo'qoldiysan, ketadi. Erim ketsa qaytib kelmaydi. Voy, yig'lab siqtasang shundoq ham qaytib keladi. Bolani o'ldi deb aytsang, keyin yig'laysan, erim qaytib kelganini o'zi bilmay qoladi. Ey, muhimi seni qaroringda. Opa, iltimos, menga rahmingiz kelsin. Oilamni tinchini buzmang. Bu sirni faqat siz bilasiz. O'rtamizda qolsin, iltimos. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, hammaga insof bersin. Mana shuda salgina erkalasa, sen o'zingdan ketarkansan.
Men allaqachon mijoz topib qo'yib bo'lganman. Qo'rqma, pulini beraman. Bo'pti. Salom Sohib opa. Yaxshimisan Ali? Ha, yaxshi. Akam bormi? Ha, juda ham band. Xorijdan hamkorlar kelishgan. Biroz kutib turaymi? Shoshmayotgan bo'lsang kutib turaver. Mashinada sayt o'tiribdi. Zaksi keyin to'yxonaga borishimiz kerak. A, uylanyaptimi? Ha, shunaqa. Ha, Ali, sen qachon uylanasan? Biz ham uylanarmiz. Aliyani ko'rib tursanmi? Ha, ko'ryapman. Men bilan ko'rishgan haqida aytdimi? Biz seni chi rosa g'ibat qildik. Bir og'iz gapim bor edi akamda. Ha. Telefon qilsam ko'tarmayapti. Juda ham zarur uchrashuvda-da. Ha. Kenayim haqida aytmoqchimisan? Qayerdan bildingiz? Ha, shunchaki so'radim-da. Ha, nima gap ekan? Hozir. Alo. Ha, kelyapsanmi? Ha, hozir ketyapman. Oyi? Ha, qizim. Assalomu alaykum. Qayerdasiz? Och havoda o'tiribman. Oyi, kiyovingiz uydasiz, ko'chadamisiz? Yo'qoting uni. Hozir kiraman uyga, qizim, xavotirlanmagin. Qalaysan Aliya? Seni bir ayol so'rab keldi. Mendan so'radi, bilmayman dedim. Men bir omonat gapni yetkazib qo'yishim kerak, shanba kuni to'ying ekan. To'yim? Qanaqa yomon ayol? Meni to'yimmi? Ha, seniki. Mana shu shanba kuni. Mana shu shanba? Tayyorgarligingni ko'raver. Men ulgurmayman. Qanaqa ayol ekan? Mabodo ismini Zohida demadimi? Yo'q, ismini aytmadi. Lekin ko'rinishidan yomonligini sezdim. Rahmat Laylo. Xo'p, arzimaydi. Nima qilsam bo'ladi, nima qilsam bo'ladi, nima qilsam bo'ladi. Ali bilan Aliyani aytayapman. Bir-biriga qarshi qo'ygandiga. Aksincha aqlino bo'lib ketishdi. Ha, afsus. Shuncha rejalarimiz ish bermadi, ya puch bo'lib chiqdi hammasi. Mana topdim. Mana shu qizcha yordam berishi mumkin. Bu opasini uxlatib qo'yadi. Keyin esa uxlatib qo'yadi?
Ha? Bir kecha kifoya, u meniki bo'ladi. Keyin ketib bo'pti. Keyin. Ammo bu ish oson bo'lmaydi. Senisi bilan yaxshilab til topish kerak. Hozircha Sardor Izozani kuzatib tursin. Keyin o'zim u bilan gaplashaman, tushundingmi? Gittiler de. Pullarım kanı. Pullarım mende. Berin. Nege belerken mi? Men ularını tapu aldım. Çünkü meniki. Yığıp koygelerim, haması meniki. Senikiydi. Endi halkniki buldu. Yani meniki. Uzu az gine pulu. Men javohama qilasan. Yaxshilikcha bering. Ye, yaxshilikcha? Yomonlikcha qanaqa bo'ladi? Men bunday qoldirmayman. Tegishli joyga arz qilaman. Marhamat, bemalol. Sizni o'g'ri, firibgar, talonchi deb yozaman. Hayda uchilardan pul olganingni ham ayt. Kimlar edi? Ha, Bahodir, Rustam, Sunnat aka, Zokirjon. Yana kim edi? Ana shulardan pul olib yuruvdim degin. Reisga chiqishlari uchun dola berib yurishardi degin. Aniqrog'i pora. Suvga tushgan mushukday bo'lib qolding. Artistsan-da, xotin, artistsan. Gapio. Aha, bravo, yaşa. Alo, Nodir aka? Ha, Ezoza, nima bo'ldi? Nodir aka, iltimos, ketaylik. Nima? Qayoqqa ketamiz? Qayerga bo'lsa ham ketaveramiz. Tushuntirbroq gapirgin. Biroq seni haydab chiqaryaptimi? Ha, opam. Nima? Nega? O'zimni tug'ishgan opam. Arzimagan gapdan janjal chiqardi. Men senga vaqtida aytdim-mi? Bormaylik shu uyga degandim, ha? Endi ko'zlarim ochildi.
Opam nima desa dedi o'zi ham. Og'ziga kelganini gapirdi. Bo'l, siqilma. Men uy izlab ko'raman. Nodir aka, iltimos bu haqda opamga gapirmang. Meni o'ldiradi u. Nodir aka. Ha, xo'p, xo'p, eshityapman. Mabodo. Men gapirgan bo'lsa, men rozi bo'lay. Bu nima deganing? Hayotdan to'yib ketdim. Birgina xatoim uchun endi butun umr taqqilishadim. Meni eshit, Ezoza. Men seni eringman. Seni hamma va hammadan himoya qila olaman. Opangmi, boshqami, farqi yo'q menga, ayab o'tirmayman. Men oilam uchun mas'ulman. Gap opamda emas. Opam yaxshi, mehribon. Tushunmadim. Nima gap bo'lmasa? O'zimda. Hammasiga o'zim aybdorman. Bo'ldi, o'zing ayblamagin. Men yaxshi uy topaman. Tez chiqib ketamiz. Bu yerda ijara haqqini to'lashga qiynalib qolaman. Kerakmas. Qishloqqa bo'lsa ham ketaylik. Iltimos. Bir o'ylash kerak ekan unda. Iltimos, Nodir aka. Bo'pti, siqilma. Dadamni bitta bitta o'g'liman deb uyimizga kechirmoqchimisan? Men ketsam izlab qolishadi. Qashuncha o'g'ildan keyin qiz tug'ilsa qanday qilib beraman? Hozir to'xtab tur, o'zim aytaman. Xudo xolaga ham qo'ng'iroq qilingchi. Nimaga bunaqa deyishadi, men tushunmadim. Hay, eshini qulplab olibsiz-ku, bolam. Namozim qazo bo'lib ketyapti axir. Ammo bizning ustimizdan arz qilib kelganlarning hammasi ham haqlimi? Daraxtni uchi bejiz qimirlamaydi. Ish pishga bormaysizmi? Qanaqa ish, oyijon, bo'shab ketganman-u. Hozirgi bola katta bo'layotganini hammasini aytaman. Top tez. Bo'pti, to'lovlaringga ham, penyangga ham, solig'ingga ham. Yaxshi ham o'g'lim yolg'iz. Ikkita bo'lganda bitta kvartira olib berarkilar, deyapti. Sizdan ortgani keliningizki. Thank you.